Yigitlarni ichida yonib turibsiz. Bugun bo'ydoqlikdan tonib turibsiz. Firdavsbek, yigitlar ichida yonib turibsiz. Jalaquduqni, Andijonni yozayotgan qizlariga yozmanglar, bo'ldi, uylanyapman deb internetdagi malikalaringizdan tonib turibsiz. Sochini yonboshga silliq taragan Firdavsbek toshoynaga qaragan, davlatiga yaragan to'y kunini o'tirib olib sanagan. Turib olaver, hech narsa bo'lmaydi, a? Firdavs Mirzo, cho'ntaklaringizni to'lab istamaysiz. Voy, sizdek yigitni sevib yetolmadi. Jalaquduqni yo'llarida yurganingizda ming mingta qiz. Yo'llaringizda gullaringiz to'p to'p edi, kuyov bola. Sizga qizini beraman degan, go'zal onajoningizga kelin bo'laman degan mahallangizda ham ko'p ko'p edi. So'zlaringiz shirin bor edi. Bitta kulib qarashingizga qadamingizda mingta qizlar zor zor edi. Серьёзный bor ekanda. Gul shoxini changitdiz, changitdiz. Firdavs Mirzo, ko'chalarda yurganingizda, u yoq bu yoqqa o'tganingizda, chiroyli qizlarni ko'rganingizda qoshingizni qoqib, kulib boqib, sizni sevib qoldim deb nomerini olib, mingta qizni rosa aldab yutdingiz. Mingta qizlar qolib ketdi. Ishqingizni kuyib kuyib yonib ketdi. Yoningizda oppoq libosda rostdan ham Firdavs akam shunaqamikin deb ro'mol tagidan qarab turgan kelinposhsho hamma qizlardan chaqqon chiqib, Jalaquduqni shunday kelishgan barno, tog'li kuyovlarga o'xshaydigan yigitini bitta sovchilikda, bitta uchrashuvda ilib ketdi. Sarpolari yarashgan, qaragan ko'zlar qamashgan, sarpolari ham yarashgan, qaragan ko'zlar qamashgan, nechta qizlar talashgan, qoshini qarang maysadek, kipriklari ham nayzadek, bog'laridan o'pishgan, Dilshoda gulga ishqi tushgan, boshida toju davlati bor.